Yasha! A, farosati yo'q, mo'sasiramay o'la. A, bolalarni so'kormang. Hozir hoy yoy qilib qo'yaman, jim o'tir. Yasha, hoy! Hoy, yoy. Chiroyli qil, jahl qilmasdan. Yasha, hoy! Hoy, yoy. Bitta ishlab ber yotani. Neyni hammasini uyini talashyapsanmi? Dada, olma bermayapti. Meniki bu. Bo'kkini yeysanlar mana shu olmani. Dada, hammasini yeyolmaymiz. Yeysan! Tez-tez bo'l, yana bir so'mka turibdi. Yeysanmi? Ikkinchi aka ukalar narsa talashishgan, Voy dadasi, bolalarimga nima qildi? o'kib qoldi. Endi nima qilamiz? Ha, hozir klizma chaqirganman. Yana o'zi ham keldi. Kimdan boshlaymiz? Rahimboy o'g'lim, qaydasan? Заправка dan chiqdim, dada, tinchlikmi? Kim bilan kelading? Shu Ruslan ukam yeysiz. Dada, mana hozir qaytyapman, esimdan chiqib qolibdi, uzr. Tez-tezga qo'y yog'i. U darmet bolalar dastidan Xonsaroyda Megaplanetda oldida joylashgan Xonsaroy yulduzi loyihasida uy olib chiqib ketamanmi deyman-da. Gazga hayda. Gaz oldim, dada. Senga gaz olamiz. Ha, farosati yo'q. Dadam uxlayapti ham demaydi. Boshimda, qoq boshimda. Xo'p. Hozir somsaxonaga sous qilaman. Dada, Malibuingizni burib, oldini yo'q qilib, lab o'qib qo'ydim. Ha, zarar ko'rdi, yana mashinani urdingmi? Dada, наоборот, zo'ru. Palasaga kelganingizda bunday qilib qarab qo'yasiz. Bosmadimmi deb. Ye, dadam yangi mashina olibdimi? Solishli ekan. Dada, Ruslan aka ukalari bilan urdi. Nima yuradi? Ko'ziga отвертка tiqib oldim. Uni nimaga shunaqa qiladimi? Choling beramisan. Dada, qarang, fint ko'rsataman. Yo, bolam, bolam. Hech qilmadi. Ye, o'rnaydi. Dadamni men sizni ko'ryapman. Hormanglar, hormang. Ey, qochmang. Yuzingizni skrinshot qilib oldim ko'zimda. Ayam qiladi. Jon bolam, faqat ayangizga yetmay, xo'pmi? Xohlagan narsangizni olib beraman. Rosa. Qaydan olding qo'lingdagini? Aytaman, ona aziz, dadamni bitta toltayda bitta qiz bilan ushlab oldi. Aytmayman deganing-ku. Aytaman, aytaman, gitasi yo'q ekan ichida. Men diskotekaga bormoqchi edim gitada, tushlik bor joyga. Aya bitta toltayda bitta qiz bilanchi gaplashib turishgan ekan. Aytma, PlayStation beraman dedi. Yo'q deb sizga aytdim. Men hech kimman-da. Xotin, nima olib bering? Kitana win. Aya, fatality qiling. Sobir Inderjit qizini uzatyapti. Kelin mixdek xizmat qilib qo'yish. Ertaga Komilnikida mol so'yiladi, go'sht tarqatiladi, ov olishaman. Mahallani obodonchiligiga qarash. Inderjit to'ylar qilib olsa, mon olib qo'ysinlar. Menga qara, hozir qizing ketayotgandachi yig'lamang, tushundingmi? Ketgandan keyin bitta xonaga qamab qo'yaman, uvillab yig'laverasan. Kuyovlar kelyapti. Nima qilyapsanlar bari? A, kelaysanlar nososiramasdan. Ha, beparosa. U bo'ldi, bu bo'ldi, Rahim xotinli bo'ldi. Faqirbod uyini baxtiga sog' bo'lurdi bolalari. Uzr, uzr, tog'a. Shunaqa so'kish shart emas edi, voy. Jupa-jup qilib o'tirish. Aka, men o'zim kiraman. Yo'q, man. Men o'zim kiraman. Kisht. Olishayman, kim bolasi? Hamma pulni o'zi olmoqchi. Ammo modadan qolgan pulni qistirishma. 100 mingtalik, 200 mingtalik pullarni qistirish. Arkamanmisan? Har qistir. Befarosat qo'lga beradi. Qarang, qarang. Beramiz, qarang. Ye, kuyov bola uyat bo'lsa kerak 5 ming so'm qistirsangiz. Amaki, men kuyov bola emasman, mana kuyov bola. Qo'yag'i bormi kuyov bola bilan bir xil qilib kiyib olib? Tur yo'qollar yoqqa. Mana uni olib chiqib tasha. Befarosatlar kurakka tutatish desam, saptovoyga tutatib berishibdi. Uxdanli. Flavis yangi chiqqanimi? Golubika, chernika. Ichsam bo'ladimi? Biz ham ichgani keluvdik-da Flavis ich. Ha, siz Flavis ichgani kelgansiz. Ana qizni oldiga kelmagansiz, to'g'rimi? Qani, bitta ichib ko'raylikchi, yangi chiqqanimi? Ha, ha, ha. Vo! Ey, yangicha ta'm. Голубика, черника yomon chiqibdi. Bu ta'mni-chi men qayerda tatib ko'rganman, bilasanmi? Qayerda? Hozir mana shu yerda tatib ko'rdim-da. O'ta go'zal chiqibdi. 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti Flavis. Bu yangi chiqqanini ham, boshqalarini ham O'zbekistonda любой hududidan topsang bo'ladi, uka. Rais buva, sizni so'zga chaqirishyapti. Avvalo 2 yoshga baxt tilashdan oldin mana shu xalq bilan jicha hisob kitobli ishim bor. Bu onangni emgur qishloqni bolalari to'y boshlandi desa, mana shu sahnani tarakanday bosib ketadi. Qizim. Senga gullama dedim, gullama dedim. Shake, shake, madam, shake.